Ha, tun sokin o'tyapti. Ertalabgacha bir necha soat qoldi, lekin baribir ham tungi smenada bo'lish yaxshi. Anchagina tinchroq. Ertalab odamlar kelishadi, ishchilar bo'lishadi va ish ko'p. Tunda esa shunchaki o'tirasan va kameralarga qaraysan. Tunda hech qanday o'g'irlik ham bo'lmaydi va bu plyuslardan. Orqa tomon toza, bu taraf toza, yon taraf, orqa tarafda stop. Bu nima edi? Tushunmadim. Yo-mo'yo. Meni derazamni yonginasi turibdi shekilli. Chunki yo-mo'yo, ha, tushunursin bu nima? Menimcha yoniga chiqish kerak, lekin meni ko'rmayapti shekilli. Ha, yoniga chiqish kerak. Bu yana yo-mo'yo, nima balo bo'ldi? Bu qanaqasi? Qanaqadir yashil odam yoki niqob. Umid qilamanki, hozir o'g'irlik boshlanib qolmaydi tunda, chunki hech qaysi filmda tunda o'g'irlik bo'lmagan. Bunisi ham bo'lmasligi kerak. Mayli, har kimga qarshi hozir o'zim bilan telefonni olib olaman, chunki agar biror nima bo'lsa, menda maxsus dastur o'rnatilgan. Bitta bosgandan mana bu signalizatsiya ishlaydi va politsiyaga avtomatik ravishda qo'ng'iroq qilinadi. Shuning uchun ham mayli, lekin hech narsa qilmasa kerak. G'alati odam har kimga qarshi menda albatta ham bitta bor, ham to'pponcha. Hoy, janob yoki xonim, bilmadim nima bo'lgansiga, lekin bu bank hududi, bu yerdan ketishingiz kerak. Ayniqsa bunaqangi vaqtda bu yerda turish mumkin emas. Hoy, meni eshityapsizmi? Aks holda politsiyaga qo'ng'iroq qilishga majbur bo'laman yoki kuchlatishga. Shuning uchun yaxshisi bu yerdan keting. Hoy, shoshmang. Tushunmadim. Hozir kuchlatishga majbur bo'laman. Ogohlantiraman. Mayli, mana. Hop, yaxshi. Bo'ldi. O'zing shuni xohlading. Bo'pti. Qanaqadir niqob taqib olgan, ustiga g'alati kiyim kiygan masxarabozlar bu yerda yig'ilishadi. Yana meni navbatchiligimda. Mayli, nima ham qilarim? Hozir ertalab bo'lib qoladi, shunda politsiyaga qo'ng'iroq qilaman. Hozir qo'ng'iroq qilsam, tunda nima bo'ldi deb yana boshlanishadi. Bo'pti. Hozir qo'ng'iroq qilib, o'zim muammo orttirmayman. Ertalab bo'lganda hammasini birinchi bossga aytaman. Ham hozir kamera yozuvlarini saqlab qolaman. Xo'sh, birinchi qulflab qo'yish kerak chiqish eshigini, chunki asta-sekin tuni bilan qarab chiqaman deganim, lekin qarab chiqmasam kerak. Ha, bir marta qarayman, bo'ldi, shu bilan bo'ldi, hech kim yo'q. Hammasi o'z joyida. Bu yerda shuning uchun ham chiqsam bo'ladi. O'zimni kabinamda kutib turaman. Ertalab bo'lguncha va bizni yigitlar kelishguncha. Xo'sh, shungacha esa biror nima o'ynab turaman. Menimcha yo-mo'yo uxlab qolibman. Soat 6 bo'libdi. Ha, soat 6, lekin nega hech kim yo'q? Mark soat 5 da kelish kerak edi va meni o'rnimni egallash kerak edi, ammo nimagadir yo'q. Tushunmadim. Ko'cha ham haddan tashqari tinch. Stop. Yana kechagi odammi? Tushunmadim. Bu yo-mo'yo, bu yerda yana stop. Kameradan ko'rish kerak, nima bo'lyapti tashqarida. Chiqmaganim ma'qul. Xo'sh. Stop. Kameralar nimaga ishlamayapti? Tushunursin. Chiroqlar axir yonib qoldirilgandi. Menimcha elektr energiyasi yo'q. Tushunmadim. Nimalar bo'lyapti? Ertalabdan o'rnimni Mark egallash kerak edi, lekin Mark yo'q va bu yerda qanaqadir yashil masxarabozlar. Xo'sh. Bu taraf bo'sh, qarshi qarash kerak. Balki qanaqadir jinoyat sodir, chunki mana shu biz yashayotgan hudud unchalik ham tinch rayon emas. Xo'p, mayli, hozir bir nima o'ylab ko'ramiz. Xo'sh, turishibdi. 1-2 eshik yonida yana ikkitasi turibdi. 4 ta yoki 5 ta ko'p bilan. Hozir bu tarafni ham tekshirib ko'rish kerak. Yo'q, o'rta tarafda hech kim yo'q. Bu yerda asosan bankomatlar turadi va bu yerga u tarafdan kirishning ilojisi yo'q. Asosiy eshik yoniga kelib olishgan. Mayli. Nima ham qilardim? Xo'sh, pistoletni olib olaman. Agar biror nima bo'lsa, hujum qilishsa. Okey. Hurmatli tushunmadim, qayoqqa? Yo-mo'yo chiqish. Eshikdan kirish olmadi endi. Derazada panjara bor, o't olmaysizlar. Hoy, eshikni buzishmoqchi menimcha. Jenursin, mana bu muammo. Yo'q, ertalabdan
Ertalabda nimalar bo'lyapti? Jennerson, mayli hozir biror nima o'ylab ko'raman. Lekin o'ylaganimcha ular eshikni sindirib kirishadi. Mayli, bo'pti, hozir otishma uyushtirishga to'g'ri keladi. Hoy, bu yerdan tinchlikda ketasizlar. Yo'q, mayli, o'zing ishni xohlading. Jennerson buni kuchliligini ichini hozir sekin. Ay, yo'q, hammasi. Xo'sh. Okey. Bu yerda kimdir bormi? Mana yaxshi. Yo'q, bolasi ham bor ekan. Jennerson. Stop, bularga o'q deyarli o'tmayapti. Ikkita magazinni bo'shatdim, lekin hali ham bo'lishmadi. Okey, mayli, hozir o'ylab ko'rish kerak. Jennerson, lekin bular sekin. Umum odammikin bular? Bo'pti, hozir qo'shimcha magazinlarni olib olaman. Bu yerda yana 20 ta turibdi. Okey. Yaxshi. Hozir jangga kirishamiz agar hech nima qilmasak. Bu yerdan ketasizlarmi yo'qmi? Ha? Qo'y, Jennerson, mayli. Bo'ldi. Politsiya kelgach hammasini sekin yosh bola ham bor ekan. Mayli, nima ham qiladim? O'zlari hujum qilishdi. Xo'sh, bitta. Bularning hammasiga yana qo'shimcha 3 ta magazin ketdi. Bular o'zi odam, agar odam bo'lganda bir nechta o'qdan birdaniga yotgan bo'lishardi, lekin bular qanaqadir g'araz va qanaqadir yoqimsiz go'sht bo'laklari. Okey, mayli, hozir asosiysi politsiyaga qo'ng'iroq qilish. Bo'pti, hozir 611. Yaxshi. Nima? Qo'ng'iroq bo'lmayapti. Tushunmadim, aloqa yo'q, Jennerson. Aloqa yo'q. Bu yerda elektr energiyasi yo'q, tushunmadim. Nimalar? Ertalabdan shuncha muammo. Bo'pti. Hozir soatni radiosi bor edi. Hozir yoqib ko'ramiz. Bo'ldi. Endi janob prezidentning gaplariga qo'shilaman. Hozirgi vaziyatda uyda qolgan eng yaxshi chora. Biz ham bizni qo'llab-quvvatlaymiz va hamma bizni eshitib kelayotganlarga uylarda qo'shlarni qo'yardik, chunki bu maxluqlarni hali yaxshi o'rganganimiz yo'q. Virus kunigacha paydo bo'lganda qanaqa virus? Qachon? Nimaga hamma narsa meni chetlab o'tadi? Aniqrog'i chetlab unchalik emas, lekin Jennerson befoyda, chunki ular juda ham kuchli. Ularni faqatgina u qadar qurol bilan o'ldirish mumkin. To'g'ri, shu yerda urg'u berib o'tsam. Yo'q, aloqa uzilib qolyapti. Hoy, Jennerson, mana bu muammo. Axir bizni shahrimizning radio stansiyasi yo'q. Demak, bu boshqa qaysidir shahardan kelyapti. Demak, virus kunigacha bo'lgan bo'lsa, demak bugun hamma bunaqangi maxluqqa aylanib qolgan. Xo'sh, men uyimga borib ketishim kerak. Bu yerdan kerakli narsalarni olaman va bu yerga qaytaman, chunki bu yerda odam yo'q va derazalarga reshotkalar o'rnatilgan. Ayniqsa, eshiklar ham juda ham mustahkam. Shuning uchun bu yerga mushugimni ham olib kelaman, chunki mushugim uyda qolgan. Hozir qulflayman. Yaxshi. Bo'pti, lekin ko'chada hech kim yo'q. Aynan kasallik tufayli bo'lsa kerak, yoki odamlar uyda o'tirishibdi, yoki hammalari mana bu narsalarga aylanib qolishgan. Bo'pti, xo'sh. Mana bu yerdan aylanib o'tib qo'ya qolaman, chunki katta ko'chadan o'tish xavfli. Mana bular ifloslar bo'lishi mumkin. Qanaqadir virus deyapti. Menimcha bular zombilar bo'lsa kerak. Xo'p, mayli. Hozir o'taman. Jennerson ko'p ekan. Mana bular yashirinib bo'lishgan bu yerda. Hozir Jennerson sekin. Hop, mayli. Mana. Bo'ldi, boshdan ursa birdaniga bo'lar ekan. Bo'pti, sekin ish qilib hech kim bo'lmasa bo'lgani. Katta ko'chada zombilar yo'q ekan. Mayli, bo'lar ish bo'ldi. Jennerson, mana ular qayerda? Sekin. Yo'q. Xo'sh, bo'ldi. Bular qoldi. Hozir unisini ham 1 daqiqa. Jennerson. Bo'ldi. Yaxshi. Magazinlarni tejash kerak, chunki o'qlar yo'q. Mana Jennerson. Xo'sh, meni yomon urishdi. Ifloslar. Yosh bolalar ham. Yosh bolalarni o'zi yomon ko'raman. Yana meni tashlanishyapti. Yaramaslar. Magazinlar kam qolyapti borgan sari. Yaxshi. Biroz o'zimga keldim. Bo'pti. Bu yerda ular yana ham ko'p. Hozir mana yaxshi. Hozir ularni aylantirib uraman. Bir joyda aylanaman. Bular mendan ko'ra aqlsizroq, menimcha. Aks holda meni allaqachon urib olishgan bo'lardi, bir-birlarining ketidan yurmasdan. Bo'pti. Yaxshi. Ajoyib. Endi uyga kirishim kerak va umid qilamanki mushugim o'z joyida va unga hech narsa qilmagan. Bo'pti. Jennerson ichkarida o'tirishibdi.
Menimcha hozir meni ko'rishmadi. Qiziq. Menimcha faqatgina ularga teginsamgina yoki ha mana ularni Jenurson eshik. Yo-mayo, ular faqatgina ular bilan aloqaga kirishganda hujum qilishadi shekilli. Bo'pti. Xo'sh, bor-yo'q ikkita qoldi. Qurol shart emas ularga. Menimcha bita bilan ham eplasam, Jenurson. Mayli, o'zimga ko'p ishonib yuboribman, lekin yo'q kuchim yetdi. Bo'ldi. Juda ham qattiq urishadi. Xo'sh. Umid qilamanki, boshqa qo'shnlarim chiqib kelishmaydi menga tashlanib. Lekin qanaqasiga ular zombiga aylanib qolishi men esa yo'q. Balki bankda bo'lganim uchundir. Bo'pti, qulflaymiz yaxshi. Xo'sh. Luna, shurdamisan? Xudo shukr, shu yerda ekansan. Zombi apokalipsis boshlandi. Sen esa bu yerda o'tiribsan. Bo'pti, yura qol ketdik. Bu yerdan tezroq qochishimiz kerak. Lekin avvalga ovqat olib olish chunki bankda uncha ham ko'p ovqat yo'q. Bu yerda ham kerakli narsalar yo'q, shunchaki instrumentlar va boshqa narsalar. Xo'jalikda kerak bo'ladi, ammo zombi apokalipsis emas. Bo'la qolganda ketishimiz kerak. Bu yerda og'riq qoldiruvchi bor edi. Hozir, yaxshi topdim. Joyib endi. Biroz ichib olsam. Bo'ldi. O'zim yaxshigina kelib oldim. Xo'sh, undan ketdikmi? Tayyormisan? Tayyorsan degan umiddaman. Va hozir yo'lga otilamiz. Ammo birinchi navbatda ovqat olib olish kerak. Ammo ovqat menda unchalik ham ko'p emas, chunki har doim yakshanba kuni bozorga qilishga borardim. Ammo bugun shanba, ertaga esa yakshanba, lekin zombi apokalipsis shanba kuni boshlandi va menda ovqat yo'q. Ajoyib. Lekin nimadir bo'lgan bo'lishi kerak. Chipslar va boshqa shkaflarni ham tutib ko'rish kerak. Jenurson, bor ovqat shu. Aynan shu bugunga. Mayli, chiqib bo'lmasa seni sevimli chipslaring joyida va meniki ham. Bu yerda vannada nima ham bo'lishi mumkin? Hech narsa. Bo'pti, Luna, ketdik. Faqat zombilarni oyoq tagiga sakram aks holda yeb qo'yishlari mumkin. Xo'sh, aytgancha ko'chada ishqilib zombilar bo'lmasa bo'lha, ko'cha menimcha toza, ketsak bo'ladi. Yura qo'l. Yaxshi, qulflaymiz. Bo'pti. Umid qilamanki, hech narsa uchramaydi. Ketdik, Luna. Yaxshi, eshik ochiq va tashqari toza, yaxshi. Hozir o'zimizni ishxona tarafga yuguramiz. Shahardan chiqishni olib qo'yishibdi, okey. Men shundoq ham chiqish niyatim yo'q. Shu yerda bankda qolaman. Chunki u yerda radio bor. Radio orqali esa hech bo'lmasa yangiliklarni bilib turish mumkin. Internet yo'q, boshqa hech narsa ham yo'q. Hatto televizor ham yo'q menda, chunki ishda bo'laman va hamma narsani internetdan ko'rishga o'rganib qolgandim. Mayli, o'sha soatni u yerda qoldirib ketgan odamga katta rahmat. Lekin u yerda qancha beri turibdi? Qiziq, menimcha kelgan vaqtimdan beri ishxonaga 2-3 yildan beri yoki undan ham ko'pmikan. Buni Markdan so'rash kerak. Chunki u bu yerda mendan avval ishlaydi. Kela qol. Luna, hozir ochamiz eshikni. Bo'ldi, kirishimiz mumkin. Jonajon bankda, hammasi o'z joyida. Endi Luna hozir o'zi kelib qolsa kerak. Eshiklarni ochish kerak. Yaxshi. Kabinetda ham hammasi o'z joyida. Lekin baribir bo'shlar hammasi boshlaganda yomon bo'ldi. Radioni keyinchalik ko'raman. Hozir esa orqa taraf bo'sh. Sen Luna hozir kravatda o'tirib tur. Bu yer xavfsiz. Men nima qilishni bilmadim. Menimcha bu yerda uzog'i bilan 2-3 kun qolishi mumkin. Stop, eshikni yopish kerak. Chunki birinchidan menga ovqat yetmaydi, ikkinchidan esa menda qurollardan faqatgina pistolet bor xolos. Va bu uchun umuman yaxshi emas. Xo'sh, mayli, shu yerga hammasini qo'yib qo'yaman ovqatlarni, chunki o'zim bilan olib yurish unchalik ham yaxshi emas. Xo'sh, bular hammasi mayli, energetik tura qolsin, ritmga qarshi. Zirhlimchani olaman va mana buni aptechka ham kerak bo'ladi. Bular bu yoqqa. Magazin, telefon bo'ldi, yaxshi. Keyingi mana bu yoqqa olamiz, yaxshi. Zirhlimchani ham kiyib olganim ma'qul. Chunki zombilarning hujumidan sal bo'lsa ham himoya qiladi. Xo'sh, bu yerlar toza. Orqa taraf ham toza. Shu yerga mana bu zombilardan tushib qolgan go'shtni tashlab ketaman. Stop. Menga shunday tuyuldimi yoki menimcha shunday tuyuldi. Bo'ldi. Xuddi kimdir yo'q. Mayli, balki ichkarida odamlar qamalib o'tirishgandir. Zombilardan himoyalanib o'shalarning ovozlari bo'pti. Yaxshi. Xo'sh, yoki mayli, menimcha rostdan ko'zimga shunday ko'ringan yoki tuyulgan. Xo'sh, unda o'tiribsanmi?
Yaxshi, nima ham qilardik? Bu yerda boshqa ish yo'q. Mana bu yerga yaxshi bo'lasan agar zombilar kirib olishsa. Xo'pmi? Mana shu yerga kirib olasan. Xo'sh, lekin eshiklar yopiq, kirib olishmasa kerak. Ha. Tushunursan, bu yerda shuncha ko'p pul bor. Lekin bu pullar axir oddiy odamlarniki, o'qituvchilar, fermerlar, do'konchilar, oddiy ishchilar va bankni ishlaydigan xodimlarning o'zlariniki. Agar ketsam, bularning hammasi kimga qoladi? Ya'ni istagan odam kelib bularning hammasini tarm-tarish qilishi mumkin. Bu yerga ishga o'tganimda nima bo'lsa ham hammasini himoya qilaman degandim. Shuning uchun ham agar ketsam bir tarafdan bunaqangi vaziyatda ketish mumkin, lekin qolish ham. Lekin bank binosi juda ham himoyalangan, yaxshisi qolaman. Chunki axir shuncha narsani menga omonat qoldirishgan. Hech bo'lmasa qancha tura olsam, shuncha turaman bu yerda va pullarni himoya qilaman. Axir zombi apokalipsida menga banditlar hujum qilishmasa kerak-a? Hammasini o'g'irlab ketish uchun yoki qilisharmikin. Maksimum zombilar hujum qilishadi yoki zombi banditlar, nima deysan Luna? Bo'pti, shu yerda o'tirib turamiz. Xo'sh, buni taqib olaman va bo'ldi, kutamiz. Afsuski, kompyuter ham yo'q, telefonda internet bo'lmasa hech narsa ko'rban bo'lmaydi. Yo-mayo. Tushunarsan. Soat 12 bo'libdi. Tushunmadim, yana zombilar kirmoqchi bo'lishyapti shekilli. Tushunarsan, mayli, patronlar joyda. Bo'pti, uni kutib tur, hozir kelaman. Nima bo'lyapti bu yerda? Sekin. Lekin mening shu yerdan qanaqadir ovoz kelyapti, ya'ni odam ovozi. Nima desamikin, hozir mayli, hozir bo'ldi. Sekin o'sha yerga hozir sudralib boramiz. Yaxshi. Xo'sh, bo'pti. Bu yerda kimdir bormi? Xo'sh. Mark. Tushunursan, Mark. Bu nima qilyapti? Yaxshi. Hoy, Mark. Jenurson, nimaga qamalib olding? Qamalib olganim yo'q, shunchaki zombilardan himoyalanish uchun hozir. Mana kalit. Bo'pti, hozir eshikni ochaman. Bo'la qol. O'zi nima bo'ldi? Hech nima, uydan kelyapman, ishga. To'g'ri, meni almashtirishing kerak edi. Va, Jenurson, qo'lingga nima bo'ldi? Hech nima, shunchaki tirnashdi. Tirnashdi? Atrofda zombilar bormi? Yo'q, uyimdaligida. Okey. Eshikni yopasanmi, senda axir kalit? Hozir. Bo'ldi. Qulfladim. Mark, nima bo'ldi uyingda? Zombi hujum qildi, qo'shnim. Tushunarli. O'zi yaxshi erkak edi. Mayli, xo'sh. Xotining nima bo'ldi? Uyda qoldi. Yaxshi. Unda nima qilamiz, tushunsin? O'zi qachondan beri bunday bo'lyapti va qachon sezding? Ertalab televizordan aytishdi. Televizordan? Do'stimga yotib qolgandim. Uni uyda bor edi mashinasiga yordam berish uchun. Mashinasiga yordam berish uchun? Tuzatishga, axir men mexanik. Tushunarli. Menda faqatgina mana shu to'pponcha bo'lsa-da-chi, senda kalash bor ekan, yaxshi. To'g'ri. Shuni ham do'stimnikidan oldim. Unga hech narsa qilmadimi? Afsusga qildi. Hamdardligimni qabul qildi. Lekin atrofda zombi yo'q-a? Yo'q. Men bu yerda o'tiribman va bankni himoya qilyapman. Kimdan? Zombilardan va balki odamlar ham kelib qolishi mumkin, chunki tartibsizliklardan foydalanib pullarni olish uchun. Mayli, lekin men ham bu yerga keldim tinchimikin deb, chunki bank binosi yaxshigina himoyalangan. Shuning uchun ham shu yerda o'tiribman Luna bilan. Mushugingni ham olib keldingmi? Albatta. Ajoyib. Bo'pti. Nima qilamiz, xo'sh? Bilmasam, aytgancha bizda elektr energiyasi yo'q. Qanaqasiga, axir bizda bor edi. Mana qara, kompyuter ham yonmayapti, ham chiroq ham yo'q. Afsus. Bizni uyda bor edi. Bilmasam, bizda bankda yo'q va soat ham hali tushlik vaqti. Nima qilamiz? Bilasanmi, bizni uyda generator bor edi. Sizlarning uyda? Anavrog'i domda. Xo'sh, keyinchi ana o'shani olib kelishimiz mumkin. Unda ketdik. Rostdanmi? Xotinni ham birdaniga olib kelamiz. Bu yer xavfsiz. Xo'p, lekin bank xodimlari-chi? Ular bilan nima ishimiz bor? Bilmasam, aytgancha biror bir do'konga ham o'tib kelishimiz kerak, chunki ovqat yo'q. To'g'ri. Bu yerda ovqat yo'q. Balki biznikidan olarmiz. Shuning uchun ham tezroq borish kerak. Bo'pti. Mayli, xo'sh, hech qayerda zombi bo'lmasa, bank atrofida bemalol borishimiz mumkin-a? Albatta. Yana senda kalash bor, meni himoya qilib turasan. Okey. Bo'pti. Men oldinda ketaman, chunki har ehtimolga qarshi seni himoya qilish uchun. Men senimi yoki sen menimi? Bir-birimizni. Okey. Chunki sening qo'ling yaralangan, oldi tarafda unchalik ham yaxshi jang qila olmasang kerak. Seni orqadan turib himoya qilasan. Xo'sh. Bu yerda rostdan bo'sh ketdikmi? Ketdik.
o'ng tarafdan aylanib o'tamiz, chunki katta ko'chada juda ham ko'p zombilar bor. Barcha qo'shnilarim chiqishdi. Qaysi tarafdan ya'ni? Orqa tarafi. Bu yerdan. Ha, bo'la qol. Okey, bo'pti, faqat eshikni yopib qo'yish kerak. Aha. Xo'sh, balki ana o'sha tarafdan, bo'la qol o'ng tarafdan. Okey. Bo'pti. Xo'sh, bu yerda o'zi qaysi tarafda do'kon bor? Eng yaqin do'kon. Bizni uyimizdan sal nariroqda, lekin birinchi generatorni hal qilaylik keyinroq. Mayli, baribir menda ovqat bor, bir kunga yetadi. Sizlarni ham qo'shib hisoblaganda, chipslar, konserva va bir ikkita tovuq. Tovuq. Oyoqchalari unchalik ham ko'p emas. Tejisaki, mana bu yerda do'kon bor ekan. Qaytishda kirib o'tamiz. Yo'q, qaytishda kira olmaymiz. Shu yerdan buril. Nimaga? Burilaver. Hop. Mana. Xo'sh, qayerda uying? Shu yerdan yuraver, g'ishli bino chiqadi. Ko'rdim, mana tom ko'rinyapti, yaxshi. Faqat ehtiyot bo'l. Ketishimda bir necha qo'shnilarni yopib qoldirgandim. Yopib qoldirganding? Ichkarida. Menimcha ko'rdim. Shularmi? Meni qo'shnilarim, tanish. Okey, bo'pti. Hozir. Mayli, tayyormisan? Tayyorman. Bo'pti, ketdik. Nursan. Hozir senga yordam beraman. Hozir. Sen ushlab tur. Jinursin, uzr. Mana. Bo'ldi. Senga yomon tegmadimi? Yo'q, zirnchaga tegdi. Unda yaxshi. O'ldirib qo'yish niyatim yo'q seni. Bo'lib turadi. Bo'pti. Ketdikmi? Shu yerdan koridordan to'g'ri ketsak, meni uyim. Okey. Menda 10 tagina magazin qoldi. Menda yetadi. Bu yerda ham zombilar bor ekan. Bilasam, lekin ularga tegmaguncha tegishmaydi. Yo'q, lekin ba'zida tegishadi, bilmadim. Bo'pti, hozir boshlaymiz. Qani ketdi, mana. Yaxshi. Hozir boryapman yordamga. O'lib ketinglar, ifloslar. Ajoyib. Bo'ldi, birgalikda zo'r ishlayapmiz lekin. Avval harbiy bo'lgansan-a? Senchi? Men bloger bo'lganman. Unchalik ham qiziq kasb emas va kam to'lashadi. Xo'sh, hozir eshikni ochib ko'ra, ochilmayapti. Taqlashchi. Xo'p, hozir. Jinursin, nima qilasan o'sha temirni? Bilmasam, zombidan tushib qoldi. Mayli, hozir eshikni taqlataman. Kimdir bormi? Negadir ochishmayapti. Mayli, unda eshikni buzaman. Jinnimsan? Baribir bu yerga boshqa kelmaymiz. Mana shu temirdan foydalanaman. Mayli, nima qilsang qilaver. Hozir ana. Va ochildi. Yaxshi. Xo'sh, bu yer bo'sh ekan. Bu yerda esa qanaqa ekan? Oshxona, yaxshi. Balki ovqat ham bordir bu yerda. Jinursan. Mark, nima bo'ldi? Jinursan. Yo'q, bu xotiningmi? Yana kim bo'lishi mumkin? O'ldirishibdi. Yaramaslar. Shoshan, balki zombi hujum qilgandir, hamma yoqqon. Yo'q, bo'lishi yuribsa, hamma yoq yopib qo'ydi. Bilmadim. Men o'zsiz yasha olmayman. O'zimni o'ldiraman. Nima? Qanaqasiga o'zingni o'ldirasan? Yaramas, axir. Men nima qilaman? Undan tashqari xotining o'zingni shunday o'ldirib yuborishini istagan bo'larmidi? Nima deb o'ylaysan? Bilmadim. Hayotim o'zgardi. Aynan shu daqiqadan boshlab. Ifloslar kim boshini qilgan bo'lishi mumkin? Kim uni o'ldirgan? Bilmasam. Qayerda men bilaman. Lekin hayotda yagona quvonchim edi. Tushunaman, hech kiming yo'q edi, ammo hammasi shunchaki tugashi mumkin emas-ku. Agar hozir sen o'zing o'ldirsang, uni qotilni kim topadi, Bilmasam, menga endi farqi yo'q. Mayli, tushunarli. Bilganingni qil. Generator qayerda? Ikkinchi qavatda bo'lish kerak yoki zinani ostida. Jinursin, endi o'zsiz qanday yashayman, Bilmadim, Mark, bilmadim. Jinursin, mana bu muammo. Hammasi yaxshi edi. Lekin bir daqiqada Jinursin, bu yerda ovqat ham yo'q. Stop. Deraza. Deraza siniq. Menimcha shu yerdan kirishgan yoki zombi yoki banditlar, lekin ovqat yo'qligiga qaraganda menimcha banditlar kirishgan. Lekin buni Mark aytmayman, shundoq ham siqilib o'tiribdi. Mayli, generatorni qidirib chiqa qolaman, chunki bu yerda narsalar yo'qligiga qaraganda unga anaroq xotiniga banditlar hujum qilishgan. Odamlarga ham xayr olsin o'zi. Mana bunaqangi muammolar dunyoda, ular esa zo'ravonlik, qotillik. Mayli Mark. Senga omad. Afsusdaman. Hech qisi yo'q.
Lekin mayli ketaver derb. Bo'pti. O'zingni qo'lga ol. Men esa bankda bo'laman agar kerak bo'lsam. Okey. Borarman balki agar o'zimni qo'lga ola olsam. Tushunarsan. Mayli, zombilar bo'lishi mumkin bu yerda. Uylarga kirib o'tiraman chunki derb shoshma. Patronlarni tej. Nima bo'ldi, Mark? Bilasanmi, gaping rost, yashashimni istagan bo'lardi. Mana endi o'zingga kelding. Xo'sh, nima qilamiz? Tepaga qara generator bo'lishi kerak o'sha yerda. Okey, xo'sh. Zombilar yo'q va generator ham yo'q. Qanaqasiga? Tushunarsan, shu yerda bo'lishi kerak edi. Shoshma, balki koridor yo'q, koridorning o'tarafida ham yo'q. Endi nima qilamiz? Bilmasam, Tushunarsan. balki bizgacha olib ketishgandir. Ha, banditlar. Tushunarsan. Endi nima qilamiz? Bilmadim. Afsus, omadimiz kelmadi. Mana generator. Nima? Zin tagida ekan. Hozir ichida yonilg'isi bormikan? Bilmasam. Xo'p, mayli olib ketaylik. O'sha yerda hammasini ko'rib olamiz. Hoppa, oldim. Ketdikmi? Sen meni himoya qilib ketasan-a? Ha, bo'la qol. Lekin og'irgina ekan. Bir chekkasini berdim, lekin o'zi zo'rg'a avtomatni ushlayapsan. Nimalar deyapsan? Urushda bundan ham og'ir yaralarim bo'lgan. Bu shunchaki qo'lim qonabdi, yotibdi xolos. Mayli, bo'pti. Chalg'ima, atrofga qara. Okey. Xo'sh, bo'ldi, ozgina qoldi. Zombilar. Yo'q. Hoppa, hozir mana bittasi. Hozir otib tashlayman. Bo'ldi. Mark, yordam berasanmi yo'qmi? Qo'lim g'alati bo'lyapti, yaram. Nima bo'lyapti? Bilmasam. Kela qol, menga yordam berasan? Kelyapsanmi? Ha. Bo'pti. Keyin aptechka beraman, ko'rasan. Bo'ldi, o'tib ketdi. Yo'q, bunday o'tib ketdi deb qoldirish yaramaydi. Jinusin kelyapti. Yo'q. Jinusin. Mana senga hozir yordam beraman. Bo'ldi. Nima bo'ldi senga? Hech narsa, hammasi yaxshi. Bo'pti. Ketdik. Aytgancha generator qolib ketdi. Jinusin. Hozir generatorni olaman va borib yoqishga harakat qilamiz. Lekin hayronman, nimaga uzilib qoldi ekan? Menimcha, mana shunaqangi banklar, do'konlarni chiroq anarog'i elektr energiya o'tadigan liniyalari alohida uylarnikidan. Tushunarli. Ya'ni bular boshqa tarmoqdan mizmikin energiya olishadi. Ha, shunday. Tushundim. Rahmat. Hozir ozgina qol, yana eshikni ochish kerak. Bo'ldi, kela qol, Mark. Yana ozgina qoldi, shunda generatorni yoqamiz va hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Zombilar kelishmayaptimi? Yo'q, hammasi joyida. Okey. Mana. Bo'ldi. Xo'sh, yoqishga harakat qilamizmi? Shoshma, eshikni yopish kerak. Xo'sh, tashqari toza, hech kim yo'q, yaxshi. Uzr kechirasan, hech qisi yo'q. Hozir qo'llab qo'yaman. Bo'ldi. Hozir generatorni yoqamiz va hamma yoq nurga to'ladi. Hozir biroz davolanib bo'lay, aks holda og'ir qoldiruvchi yaxshi. Bo'ldi, ketsak bo'ladi. Harakat qilcha, sen tushunasan-a? Albatta, agar tushunmasam, sen borsang mexaniksan-a? Ha, shunaqa. Bo'pti. Mark, lekin bugun og'ir kun bo'ldi-a? Nimasini aytasan? Bo'pti. Hozir mana bularni bosish kerak-a? Hop, mana va yonmayapti, nimagadir harakat qilib ko'r yana. Okey. O'zi yonilg'isi bormikan? Bilmasam, harakat qilib ko'rchi, agar bo'lmasa tekshirib ko'rasan. Yonilg'i yo'q menimcha. Qara, umuman hattoki mana bak bo'sh. Jinorsan, endi nima qilamiz? Bilmasam, axir aytgan ekan, qaysidir do'stligingda bor deb yonilg'i. Ha, borib ko'rishimiz mumkin garajda, bizning uyimiz yonida. Tashqaridagi ko'k mashinada borishimiz mumkin. To'g'ri. Bo'pti, unda xo'sh. Ana bu yerda boramizmi? Boramiz. Faqat qara, sen orqa tarafdan chiqib borasan va yo'ldagi zombilarni otasan. Chunki katta ko'chada zombilar ko'p deganing-a? Ha, ko'p. Bo'pti. Xo'sh, hozircha atrofda zombi yo'q va borsak bo'ladi-a? Bo'ladi. Tayyormisan o'zi? Albatta. Men shunchaki otaman, haydash seni bo'yningda. Bo'pti. Bu yerga mana buni qoldiraman, buni ham va bo'ldi, ketdik.
Xo'sh. Kechmasdan ulgurishimiz kerak. Aha. Xo'sh, ahandan boshqa gapni bilasanmi o'zi? Ha, tushunarli. Yana hazillarning boshlangan? Yo'q. Aha, ketdik. Mayli. Bo'pti. Hozir. Mana shu yerga chiqib ol. Ha, bilaman qayerga chiqishni. Okey. Tayyormisan o'zi? Bu yerga sig'armikinsan? Ha, sig'sam kerak. Mayli, hozir mana buni ochib ko'rish kerak. Yo'q, ochilyapti. Hozir mayli beta bilan. Ana. Bo'ldi. Xo'sh, yaxshi. Endi mana bu simlarni ochamiz va hozir ulash kerak. Sen orqani ochdingmi? Ha, chiqib oldim. Yaxshi, unda ketdikmi? Ketdik. Bo'pti, tayyorlan. Men hamisha tayyorman. Aha, ajoyib. Yo'lga otlandik va xo'sh, zombilar jin ursin. Kalashni tayyorla, hozir zombilar talpasidan o'tamiz. Yo'q, sekin. Jin ursin. Bo'ldi. Yaxshi. Eplayapsanmi? Ha, hammasi yaxshi. Okey, mana yana o'tyapti. Yo'q, bolalar jin ursin. Lekin tashlanishmayapti. Okey, hozir aylanib o'tamiz, jin ursin. Mashina tagiga otilishyapti, bo'ldi. Sekin endi bu tarafga o'tish kerak. Oppa. Yaxshi, garajlarni ko'ryapman. O'sha yerga buril. Okey. Hozir shundoq ham to'g'ri yo'l. Jin ursin. Yo'q, nega trotuardan yuribsan? Boshqa yo'l yo'q. Zombilar otyapman. Yaxshi. Yana bir aylanib o'tib orqamizdan yugurishyapti. O'ldirib tashlayman. Aha. Bo'ldi. To'xtayver, hammasi o'ldi. Okey. Eng uzoqdagi, eng to'g'ridagi garaj bizniki, eng to'g'ridagi. Sizniki? Ha, do'stim bilan aynan o'sha yerda ikki kecha va u yerda yong'inlar bo'lishi kerak. Senda bu yerda o'ynachang bor ekan-a? Ha, o'sha yerdan o'tdim. Okey. Xo'sh. Zombilarni yaxshilab majallab tashlabsan. Majallaganim yo'q, birda qildim. Ha, gap bo'lishim kerak emas senga. Bo'pti. Hozir shu yerda. Ha, shu yerda. Eshik ochiq ekan, yaxshi. Xo'sh, bu yerda hech narsa yo'q. Shinamgina joy ekan. Nakovalniy. Mana buni olib ketish kerak. Eshikni to'sish mumkin. Oldingmi? Ha, oldim. Bo'pti, ketdik unda. Aha. Yana o'shanday qilamiz. Ha, lekin menimcha zombilar chiqishmasa kerak, chunki hammasini o'ldirdik. Hammasini? Ha, uylardan chiqmasa, yana katta yo'lda ular bo'lmasliklari kerak. Bo'pti, ko'ramiz hozir. Yaxshi. Kelyapsanmi? Ha, kelyapman. Faqat biroz yara qiynayapti. Balki aptechka berarman. Ha, o'sha yerga borganimizda. Okey. Mening uyim shu yerda. Qo'shni ekanmiz deyarli. Ha, shunday desam bo'ladi. Mana bu yerdan chiqamiz va aylanamiz. Xo'sh, yaxshi. Ko'rdingmi, shahardan chiqish yo'lini yopib qo'yishibdi. Ha, ko'rgandek bo'lgandim. Endi qanday chiqamiz? Bilmasam, portlatsa kerak. Agar hammasi yaxshi bo'lavermasa, yordam berishmasa, albatta bankni tashlab ketishga to'g'ri keladi. Gaping to'g'ri. Hozir bo'ldi, to'xtadim. Yaxshi, mana shu yerda jin ursin, to'xtay olmayapman. Bo'ldi. Yo'q, orqaga ketib qolyapti. Bo'ldi. Tushdingmi? Ha. Yaxshi, sekin. Bo'ldi. Baribir ham mashina eskiligini bildiryapti. Lekin bizdan ham katta bo'lsa kerak, yaxshi. Menimcha shunday. Xo'sh, hozir eshikni ochamiz va yaxshi. Hozir generatorni yoqamiz va hamma yoq yorug'lashadi. To'g'rimi, Mark? Mark, nima bo'ldi? Afsus. Yura qol, Mark. Kechroq otamlashamiz. Hozir esa hech bo'lmasa sen yoqish kerak. Shunisiga ham shukr. Ha, endi biz bir-birimiz uchun eng yaqin insonlarmiz bu dunyoda. Mayli, buni yopamiz va bo'ldi. Qurlash kerak. Yaxshi. Lekin har qalay mashinali bo'lib oldik. Albatta mashina bizdan ham ketadi. Zombi. Jin ursin, Mark. Sen uchun ish. Okey. Aytganingiz bajariladi, boss. Boss, mayli. Men hozir generatorni bilan shug'ullanaman. Sen esa zombi bilan yo'q. Okey. Yaxshi. Generatorni yoqamiz va yonilg'ini qo'yganmiding? Xo'sh, zo'r, svet yondi. Endi tunda zimistonda o'tirmaymiz. Aytgandim-ku, chiroqlar yonib qolgan deb. Xo'sh. Ko'chada hech kim yo'q, yana eshik ochiq qolibdi. Mayli, hozir eshikni yopib qo'yaman. Avvaliga ko'rish kerak. Ha, hech kim yo'q. Ko'cha bo'm-bo'sh. Albatta kameralarni ishlasak yaxshi bo'lardi, lekin kameralarni ishlasak juda ham ko'p quvvat ketadi. Yong'in esa uzoq ketmaslik. Yaxshisi mana bunday qilamiz. Buni yoqamiz va bu yerda bor yo'g'i bitta chiroqni qoldiramiz. Ha. Mana bunday. Lekin bu yerga unchalik ham yorug'lik shart emas. Buni o'chirsak bo'ladi va shoshmay tur, Mark, qochib tur. Mana buni yoqamiz. Bu ham unchalik yomon variant emas. Va mana buni o'chirsak bo'ladi. Bu yerlardagi yorug'lik tushadi va yaxshi bo'ladi, to'g'rimi? Ha, chidasa bo'ladi. Unchalik ham qunog'i emas.
Bo'pti, endi nima qilamiz? Men navbatchilikda qolaman, sen esa dam olish. Bugun shundoq ham generator tashiding, meni ruhiy quvvatlading. Ha, aytgancha qo'ling, senga aptechka bermoqchi edim. Mana senga aptechka, o'zingni epaqaga keltirib bol. Yaram bitib ketdi, shunchaki qonni yuvib tashlasam bo'ldi. Aha, baribir ham antiseptikni ishlatib ol. Bo'pti. Unda men dam olaveraymi? Ha, Rostini? ha. Mayli, unda faqat ehtiyot bo'l. Okey. Aytgancha, Mark. Rahmat. Arzimaydi. Bo'pti. Xo'sh, Luna, zerikmadingmi biz yo'g'imizda? Bo'pti. Lekin rostdan ham charchadim. Generatorni ko'tarib yurish, generator juda ham og'ir ekan. Mayli, ish qilib belim sinib ketmasa bo'ldi deb o'ylab kelgandim. Xo'sh, bularni olib olaman har ehtimolga qarshi, chunki shkafda mana bu achigan go'sht bilan yotgani yaxshi emas. Tabletkalar, mana bular, konserva, plasterlar va ozgina pul. Pul bilmadim nimaga kerak bo'lishi mumkin endi. Va menimcha bizga yordam berishimiz kerak. Radio ham ishlamayapti. Kompyuterni ulasak bo'ladi, lekin quvvat juda ham ko'p ketadi. Shuning uchun ulamayman, Jinurson. Mayli, Luna, nima ham qilardi? Men hozir uxlayman. Senga ham xayrli tun. Bo'pti. Soat 18. Hali unchalik ham kech emas ekan. Yo'q, Jinurson. Nima bo'lyapti? Chaqirdingmi? Dar bilasanmi? Nima bo'ldi? Jinurson, kimni qoni bu? Meniki. Nimalar bo'lyapti? Men bu qonlarning hammasini qayd qildim. Qayd qilding? Ha, menimcha zombiga aylanyapman. Senga aytgandim, yarangni hech bo'lmasa antiseptik bilan qaytashla deb. Uzr kechirasan. Endimi zombiga aylanganingda? Hali aylanganim yo'q. Hali endi boshlanyapti menimcha. Endi nima qilamiz? Yaxshisi meni o'ldir. Nima? Aqldan ozdingmi? Yo'q, bu eng yaxshi variant. Meni qutqarasan. Menimcha aqldan ozibsan. Axir qanaqa seni o'ldirishim mumkin? Yaxshisi ko'chaga chiqib ket va o'sha yerda zombilarga yem bo'lgani yaxshi seni o'ldirganimdan ko'ra. Okey, mayli. Unda borib dam olishim mumkin. Men o'zim tinchgina o'dirib ketaman. Ketasan qayoqqa? Ko'chaga. Zombilar yonigami? Aha. Mayli. Ketaver. Ketaveraymi? Aha. Hazillashmayapsan, ha? Yo'q. Ya'ni meni tishlab olma. Xo'p, harakat qilaman. Aha. Aks holda zombiga aylanamiz. To'g'ri. Bo'pti, xayr. Menimcha bu yaramas hazillashyapti va bu yerda zombilarni o'ldirib tashlagan bo'lsa kerak. Chunki shunaqa hazillar avval ham qilgandi. Mark Makkingdan xavotir olma uni. Bu shunchaki Ohio hazillari. Ha, bo'ldi, Jinurson, o'tir joyingda, o'tir. Bu yerda yurish yaxshi emas, chunki hozir Mark kelib qolsa, yana boshlaydi ming'irlashni. Xo'sh, yaxshi. Tashqari tinch, bu yerlar ham tinch. Jinurson, kravatda o'tir, Luna. Kravatda. Bo'l, yaxshi mushuk. Mayli. Ertaga bir gap bo'lar. Lekin Markning xotiniga achinaman. Bir-birlarini juda ham yaxshi ko'rishar edi. Mayli. Ertalabgacha unchalik ham ko'p qolmadi. Ertaga Mark dam oladi, men esa navbatchilik qilaman. Uni nima qilyapsan? Stulda uxlagandan ko'ra kravatda uxlash yaxshi. Albatta joyini egallaganim uchun uzr, lekin nima qilay, belim og'rib qoldi bu yerda. Stop. Kaltim qani? Mark qani? Jinurson, chiroqlar. Yo'qmi, bu yana nima bo'ldi? Jinurson, bu yerda M4 va kalit. Tushunmadim. Mark kalitni olib olgan shekilli. M4 tushunmadim, buni qayerdan olgan ekan? Okey. Va bu yerda hozir Jinurson. Nimalar yozilgan ekan? Xo'sh. Salom, aytadigan gap yo'q, men o'lishga ketdim. Nima? Ajoyib gap bo'lishi mumkin. Men o'lishga ketdim. Soat sayin ahvolim yomonlashyapti. Senga qora kunga atalgan qurolimni tashlab ketaman. M4 mana kimniki ekan? Kalashdan umid ham qilma, u meniki. Shuncha vaqtdan beri M4 unda ekan, nimaga bermadi? Lekin qora kunga deb yozilgan, qora kunga atalgan narsalar esa eng oxirida ishlatiladi. Okey, birga ishlagan yillarimiz yaxshi o'tdi. Sen menga o'z ukamdek bo'lib qolding. Menimcha bu hech qanaqa hazil emas. Sendan xotinimni tanasini dafn etishingni so'rab qolaman. Men u yerga qaytishga bardoshim yetmaydi. Tirik qolasan degan umiddaman. Mark.
men deyish mumkin. Mark yaxshi inson edi, halol, oilasini yaxshi ko'radigan. Men ham oxirgi vaqtda, so'nggi damda mana shunday sovg'a bilan qoldirib ketdi. Joying jannatda bo'lsin, birodar. Lekin bunaqangi o'limga arzimaydigan odam edi. U qarilik vaqtida oilasi qurshovida o'lim topish kerak edi, ammo mayli. Luna, afsuski, Mark amaking bizni tark etdi. Tushunarsan. Lekin baribir soat stop. Nima? Radio ishlayapti. Xo'sh. Har bir odam uchun bu tun juda ham uzoq o'tdi, lekin baribir axir kasallikning davosini topdik va bunaqasi endi qaytarilmaydi. Barcha politsiyachilar topishibdi. Axir ajoyib. Tushunarsan. Uni eshitdingmi? Hammasi yaxshi bo'lar ekan. Mayli xabarni oxirigacha yetish kerak. Ishlanganlarni hammasini davolashimiz mumkin. Nima davolash mumkin? Ya'ni balki Mark qolganda tirik qolgan bo'lar, lekin xo'sh, aloqa bormi? Balki qo'noqlar Jennerson aloqa yo'q ekan. Yo'q, axir davolash mumkin edi deyishyapti Jennerson uni. Men ham laboratoriyaga qayta qolay. Menimcha Mark bekor ketgandi. Hammasini tuzatish imkoni bo'lganda. Yo'q, Mark, pram ahmoqsan. Balki qaytib qolar. Yoki aloqa qaytganda unga qo'roq qilaman. Jennerson. Yo'q, bu yana qanaqangi tuzoq? Menimcha qanaqadir banditlar. Jennerson qo'llarida qurollar ham bor. Bu yerdagi tartibsizlikdan foydalanib hujum qilishyapti. Okey, men sizlarga hech narsani berib qo'ymayman. Apokalips vaqtida bu yerdan himoyaladimmi? Sizlardan ham himoya qilaman. Bo'pti. Yaxshi. Hozir. Jennerson. Sekin. Yo'q, ko'pchilik bo'lib har xil nuqtalardan o't ochishyapti. Men esa bir o'zimman. Mark bo'lganda edi hozir. Biror nima o'ylab topar, lekin mayli, hozir to'pponchadan otib ko'raman. Yaxshi. To'pponchadan osonroq, chunki bir burchakdan chiqsam bo'ldi. Bu esa uzun ancha-muncha, lekin kuchliroq. Mashina orqasida turibdi. Jennerson tegmay. Yo'q, hozir sekin. Bo'ldi. Jennerson, bizni qanday kelchi? Jennerson, ifloslar. Hozir bo'ldi. Bir o'zimga albatta kichkinagina teshikdan otish qiyin. O'yin ham otib bo'lmaydi. Jennerson. Rishotkalarni qanaqa berishadi? Mayli do'stlar. Taslim bo'lmasligimiz kerak. Oxirgacha borishimiz shart. Qani, kelchi. Bo'ldi. Bittasi yo'q, yonimdan uchib o'tib ketdi. Bo'pti. Hozir. Mana Jennerson, eplab o'q olmayapman. Mayli. Shuncha vaqt to'pponchadan o'tirib, yo'q. Yoki nima yo'q. Yaxshi. Bo'ldi. Hozir bunisini. Biz mashinaga tegdi. Mayli. Hozir yaxshilab o'qlab olaman, bo'ldi. Va eng boshdan o'qlab olish kerak edi. Jennerson endi yaxshi o'tyapti. Hozir bo'ldi. Shundagligicha jangni boshlamas kerak edi. Agar eng boshdan qayta o'qlaganimda balki o'q tegmagan bo'lardi menga birorta ham. Lekin har ehtimolga qarshi zirhni taqib olganim yaxshi bo'ldi. O'zimni qutqardim. Aloqa qaytibdi. Xo'sh, Markka qo'ng'iroq qilish kerak. Alo? Hozir Jennerson. Bo'la qol ko'tarsang-chi. Alo, Mark. Nima bo'ldi? Yo'q, tirik ekansan. Juda ham qo'rqib ketdim. Bilasanmi? Hozirgina radiodan e'lon qilishdi. Hammasi yaxshi bo'libdi. Undan tashqari M4 uchun rahmat. Men uni yordamida yaramas banditlarni o'ldirdim. Bizga hujum qilishdi 4 kishi. Yo'q, hujum qilishdimi? Aytgancha dori haqida. Hattoki tishlangan, tirnalganlarni ham qutqarib qolish mumkin edi. Faqatgina zombiga to'liq aylanganlarni qutqarib bo'lmas ekan. Qolamanmi? Bo'la qol, bankka qayt. Tirik qolasan do'stim. Ketdim. Tezroq qayt. Ajoyib. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu omadimiz keldi albatta. Yaxshi. Jennerson, o'qlar devorga sanchilib qolishgan. Albatta, chunki bu yerda turib 5 kishilashib otishdim. Meni bir o'zimni lekin tirik qoldim. Hammasi 1-2 kun ichida tugadi. Lekin juda ham ko'p ishlar bo'lib ketdi. Yaxshi. Endi
Mark kelgach politsiya chaqiramiz va hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Lekin bundan battari bo'lishi ham mumkin emas. Hozir. Allo, politsiya. Markaziy bankka yetib kelinglar iltimos.